çıkardım Xudo xolasa. Çıkardık. Abizatın Xudo xolasa. Opanı xursand qilamiz deganim. Tamam, sağ salomat bo'ling. Assalomu alaykum azizlar, hammaga xayr. Kesar Ulug'bek, Ulug'bek Aliyev kanaliga jo'natsa do'stlar. Hozir mana bugun ikki shanba bozor to'y bor edi. Do'stlar, shu to'yda o'tkazib bora olmadim. Bugun Vaskirsiyada pullarini do'stlar chiqardim. Hozir ertaga Xudo xolasa opaning qishlog'iga borib, uyda olib, qarab, tovib olib berishga harakat qilaman. Bu videoni oxirigacha qo'llab-quvvatlab, podarsha qilib jering. Ay do'stlar, sizlarning yiqqan pullaringiz mana do'stlar, Xudo xolasa shu paytgacha yig'ilgan bir kunlik desa ham bo'ladi. Yog'i asosiy tushib, qo'ldan kelgancha podarsha qilganlaringiz uchun rahmat. 79400 somon bu degani do'stlar 678500 rubl pulda hozir do'stlar, kurs 19-17 dan do'stlar mana pulni qabul qilib oldik. O'zlari komissiyasini simat qilib oladi bular va 79400 somon pul yig'idi Xudo xolasa. Yana vatandoshlarimiz bu degani 80000 somon degani do'stlar. Yana o'sha qishloqning bolalari ham qanchadir yiqqan, 100 mingga yaqinmi, 60 mingmi, 70 mingmi? Va olamizni do'stlar, o'ylaymanki mana shu pulga bitta opani uy olib beramiz va xursand qilamiz degan umiddaman. Albatta mana shu pulga yetarli uy xonadonlari sotadigan vatandoshlarim juda ham ko'p tashlayapti. Lekin ertaga do'stlar, obязательно men uyni topshirgan boraman. Birgalikda kuzatib boramiz. Hammangizga rahmat. Sog' bo'lingizlar. Dünya özü bir kem bolsa kalbim tilka para bolar onam gözüde nam bolsa ben dünyanın ma kıldım dünya özü bir kem bolsa kalbim tilka para bolar onam gözüde nam bolsa